Kajte mine al, ypperske mechlok. Oye, John! Ha, tinçleyin. Ha? Kongilim, nima gedir gaş? Nima ya? Bir narsamni unutgan deyman. Bo'lishi mumkin emas. Shoshganimizdan shunday tuyulyapti. Kofemolkani o'chirdingmi? O'chirdim. Ha. Eshikni qulfladingmi? Ha. Garajnichi? Garajni qulflashni unutibman. Hamma gap mana shunda. Yo'q, bunda emas. Yana nimani unutdi ekan? Kerim! Qo'ldan kelgan barcha ishlarni qilyapti. Lekin telefoningiz ishlamayapti. O'zingni bos, azizam, hammasi yaxshi bo'ladi. Qanday dahshat. Qanday beparvolik. Qanday qilib uni unutdik? Aql bovar qilmaydi. Unutganimiz yo'q, noto'g'ri hisoblaganmiz. Meni ona deb bo'ladimi? Qo'y endi. Men ham ko'zoligimni qoldirdim. Faqat juda ham o'zidan 5 ta oila ta'tiliga ketishdi. Eng qizig'i